Assalomu alaykum. Avvalambor, ipoteka haqida ozgina ma'lumot bering deganlar uchun, yangi uylardan ipotekaga olsa bo'ladimi deganlar uchun, albatta, новостройка lardan ham ipoteka qilib bera olamiz. Faqat uni oldi sotdi shartnomasini qarash kerak, necha pul yozilgan. Keyin oldi sottisiga 3 yildan agar ziyod bo'lgan bo'lsa, albatta xohlagan uyni olib bera olamiz. Keyin ipoteka boshlang'ich to'lovsiz ham bo'ladimi deganlar uchun, kadastri bor, tayyor, заходи, живи uylarni boshlang'ich to'lovsiz hozircha olib bera olmaymiz, chunki unga boshlang'ich to'lov kerak bo'ladi. Keyin yana bitta savol, nechi pul boshlang'ich to'lov pul kerak bo'ladi deganlar uchun, agar siz bir xonalik uy olmoqchi bo'lsangiz agar, 10 ming dollardan 12-13 ming dollargacha boshlang'ich pul kerak bo'ladi. Ikki xonalik olmoqchi bo'lsangiz agar, 18 ming dollardan to 20 ming, 22 ming, 23 ming atrofida pul kerak bo'ladi. Kvadratiga qarab, remontiga qarab boshlang'ich to'lov chiqadi. Agar uch xonalik olmoqchi bo'lsangiz agar, 25 mingdan to 30 ming, 35 minggacha boshlang'ich pul kerak bo'ladi. Boshlang'ich pulni berganingizdan keyingina uy sizning nomingizga rasmiylashtiriladi, ya'niki оформить bo'ladi. Qolganini oyma oy bank bilan hisob kitobini qilib ketaverasiz. Bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun подписаться tugmasini albatta bosib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz.